Yasha hay! Hoy yoy. Yasha hay! Hoy yoy. Yasha hay! Hoy. A parosati yo'q, mo'sasiramay o'la. A bolalarni so'kormang. Hozir hoy yoy qilib qo'yaman, jim o'tir. Yasha hay! Hoy yoy. Chiroyli qil, jahl qilmasdan. Yasha hay! Hoy yoy. Bitta ishla, ber yotadi. Endi hammasini uyini talashyapsanmi? Dada, olma bermayapti. Meniki bu. Ko'kkini hech yeysanlar mana shu olmani. Dada, hammasini yeyolmaymiz-ku. Yeysan! Tez-tez bo'l, yana bir so'ngka turibdi. Yeysanmi? Ikkinchi aka ukalar narsa talashishgan, Voy dadasi bolalarimga nima qildi? bo'kib qoldi. Endi nima qilamiz? Ha, hozir klizma chaqirganman. Yana o'zi ham keldi. Kimdan boshlaymiz? Rahimboy o'g'lim qaydasan? Zapravkadan chiqdim dada, tinchlikmi? Kim bilan kelading? Shu Ruslan ukam yeysiz. Dada mana hozir qaytyapman, qaytyapman, esimdan chiqib qolibdi, uzr. Tez-tezga qo'y yog'i. Bu darmet bolalar dastidan Xonsaroyda Megaplanetda oldida joylashgan Xonsaroy yulduzi loyihasida uy olib chiqib ketamanmi deyman-da. Gazga hayda. Gaz oldim dada. Senga gaz olamiz. Ha, parosati yo'q. Dadam uxlayapti ham demaydi. Boshimda, qoq boshimda. Xo'p. Hozir somsaxonaga sous qilaman. Yasha hay! Hoy yoy. Yasha hay! Hoy yoy. Yasha hay! Hoy. A parosati yo'q, mo'sasiramay o'la. A bolalarni so'kormang. Hozir hoy yoy qilib qo'yaman, jim o'tir. Yasha hay! Hoy yoy. Chiroyli qil, jahl qilmasdan. Yasha hay! Hoy yoy. Bitta ishla, ber yotadi. Endi hammasini uyini talashyapsanmi? Dada, olma bermayapti. Meniki bu. Ko'kkini hech yeysanlar mana shu olmani. Dada, hammasini yeyolmaymiz-ku. Yeysan! Tez-tez bo'l, yana bir so'ngka turibdi. Yeysanmi? Ikkinchi aka ukalar narsa talashishgan, Voy dadasi bolalarimga nima qildi? bo'kib qoldi. Endi nima qilamiz? Ha, hozir klizma chaqirganman. Yana o'zi ham keldi. Kimdan boshlaymiz? Rahimboy o'g'lim qaydasan? Zapravkadan chiqdim dada, tinchlikmi? Kim bilan kelading? Shu Ruslan ukam yeysiz. Dada mana hozir qaytyapman, qaytyapman, esimdan chiqib qolibdi, uzr. Tez-tezga qo'y yog'i. Bu darmet bolalar dastidan Xonsaroyda Megaplanetda oldida joylashgan Xonsaroy yulduzi loyihasida uy olib chiqib ketamanmi deyman-da. Gazga hayda. Gaz oldim dada. Senga gaz olamiz. Ha, parosati yo'q. Dadam uxlayapti ham demaydi. Boshimda, qoq boshimda. Xo'p. Hozir somsaxonaga sous.